Yengillik o'yinchoqlarni ko'rsatishda davom etamiz. Bu o'yinchog'imiz Xitoyda ishlab chiqarilgan bo'ladi. 3 yoshdan katta bolajonlar uchun tavsiya etiladi. Ko'rib turganingizdek bu o'yinchog'imiz rostakasiga o'xshab ishlangan. Bu o'yinchog'imizning 5 xil ko'rinishi bor. Qadoqlarini ham rostakasiga o'xshab ishlangan bo'ladi. Sifati yaxshi. Bu o'yinchoqning ochilgan ko'rinishi mana. Hidlarga o'xshatib qo'ygan. O'yinchog'imizning narxi 65 mingdan, kattasi 70 mingdan, 85 ming, kichkinasi 55 ming, bunisi ham 55 mingdan. Sifati zo'r.